assalomu alaykum qadrdonlar universal mavzu kanalini doimiy kuzatuvchilari do'stlar mana ikki ming yigirma uchinchi yilga yetib keldik xudo xohlasa mana hammamiz sog' omonmiz avvalambor tabriklayman yangi kun bilan mana shu ikki ming yigirma uchinchi yilda darvozalar narxlarini tanishtirish maqsadida birinchi yanvarda mana syomka qilyapmiz tomosha qilyapsiz bir biridan chiroyli darvozalarni misr turkiya lakli darvozalarni hozir mana shularni narxlari bilan razmerlarini hammasini tanishtirib chiqamiz informatsiyasini beramiz avvalambor adres bilan tanishtiraman adres namangan shahri lola jahon bozorining shundoq yonginasida joylashgan mana tomosha qilyapsiz mana bu juda chiroyli darvoza ekan bo'lmasam videorolikni boshlaymiz boshlashdan avval agar sizga malol kelmasa bir dona like tugmachasini bosib qo'ysangiz sizdan g'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edim qani unda boshladik assalomu alaykum usta islomjon aka yaxshimisiz ishlaringiz yaxshimi Va alaykum assalom rustamjon xush kelibsiz rahmat ishlaringiz zo'rmi <laughs> yani 2023 ming 1 yanvar kunida siz bilan ko'rishib turganimizdan xudo xohlasa bag'oyatda xursandmiz do'stim bugun mana yangi yil yangi kun yangi darvozalar mana xudo xohlasa mana shularni hozir narxlar bilan tanishib chiqamiz ya'ni yangi 2023 yilda darvozalar necha pul ekanligini qarang mana shundan boshlaymizmi shunisi qarang mana si shuni shun razmenlari listlari profillari ana shular haqida ma'lumot berish boshlaysiz ho'p ho, rustamjon endi bu darvozamiz fasoniga kelsak hozirgi kunda endi bir trendda bo'lib turgan hozirgi kunda ko'pchilikka yoqib turgan ham chiroyli ham oddiy unaqa bir oshiqcha narsalar yo'q chiroyli fasondagi darvoza hop bu eng qalini do'stim profillari ramkasi sakkizga to'rt ichi oltiga to'rt bo'lgan ichi Hmm. listi bir sakkiz bo'lgan sakkiz bir sakkiz двойnой mana mana shu holat quba holati ikki qavatlik orasi polni утепление bo'lib chiqqan stiklоват bilan to'ldirib chiqilgan bu stanok egilgan stanok egii mana chetiga o'sha şey birga bir kvadratni prut qo'yib chiqilgan kvaдrat гладкий deyiladi ho'p Ho, ikkiga ikki bezak uchun do'stim buni tagi mana bir qavat ustiga bezak berilgan bu ikkiga ikki ham qalinligi bir uchligi qalinligi bir uchligi buni kesakisi полностью shveller yangi shveller bo'lgan toshkentniki e, mana ko'rib turibsizl endi sharinlarni buni o'ziga moslab vazni og'irligi uchun shunday holatda qo'yilgan sifati xudo xohlasa zo'r yaxshi sifati e, nima deydi xizmatimiz ham kafolat beramiz albatta hammasiga e, kraskasi do'stim декраска e, deyiladi endi bu o'zimizda haligi mahalliy tilda деукраска deb o'rganib qolingan m краска o'zimizni o'zbekistonda ishlab chiqarilgan uh -huh. tagida gruntovka обязательно gruntovka bilan bo'ladi do'stim orqasi ham oldi ham hozir ikki tomoni mana shu uh расsвеtka bir xil мокрый оспальный svet ichkarisi ham tashqarisi ham bir xil holatda do'stim ho'p gruntovkasi российskiy mana ustidagi laki bunga hozir matviy lak matviy lak o'zimizni o'zbekistonniki uh, ham bor do'stim o'zbekistonniki uh -huh. ham bor i bunga турецкий ishlatilgan turkiyaniki turky laki ha shundoq mm -hmm. o'sha garantiyali turetskий lak ishlatilgan tepalarga hop o'sha bir sakkiz lazerda gul qilib bezakli chiqazilgan darvozaxonada sal bir havo aylanib turishga skvozna bo'lib turishga tepalarga shundoq holatda qilib lazerda gul chiqazilgan do'stim mana tepalari bu ho'p toshkent viloyati bo'zsuv degan joyga boravernadi xudo xohlasa bir ikki kunlarni ichida nasib bo'lsa замок bu zakazga <laughs> qilingan ha bu hammasi bu ishlarimiz zakaz bizda <laughs> hozir bozorga to'g'risi gap chiqarishga vaqtimiz yo'q vaqtimiz e, keyin asosiy zakazga ishlanganiga endi bilmadim sal bozor bop qilib darvoza ishlashga qanaqadir tusholmadi <laughs> <hiç> yo'liga <laughs> endi qarang buni bir metr kvadrati qancha bo'lyapti buniki <laughs> do'stim ho'p bir metr kvadrati mana shu holatda полностью hammasi qalin bo'lsa bir million uch yuz ellik ming so'mdan bir million uch yuz ellik ming so'm dostavka ustanovka ichida bo'ladi qarang dostavka ustanovka ichida bir sakkiz qalinligi ikki qavatli bo'lgani uchun bir million uch mi yuzk bir million uch yuz ellik ming so'm endi yani hmm. arzonroq variant şey deyishadi misol bir million bir yuz mingdan ham qilib beraveramiz ikki qavatli bo'lsa bir qavatligi to'qqiz yuz mingdan bir, bir milliongacha ko'rinish раssvetka fason bir xilda chiqazib beramiz endi materialida o'ziga yarasha o'zini holatida bo'lib разницаsi bo'ladi material qalin parashligini hisobiga puli ham arzonlaydi qimmatlaydi доставка e, установка besпaтны bo'ladi qo'shimcha haq olish yo'q qashqadaryo bo'lishadimi surxondaryodanmi xorazmmi qaysi viloyatdan bo'lsa ham xudo xohlasa o'n ikkita viloyatga besplatni yetkazib o'rnatib beramiz ustanovka destafatı... hammasi hammasi ichida tojikiston qirg'iziston tojikiston endi do'stim netralkagacha chegaragacha yetkazib beramiz xudo xohlasa u yog'ga endi o'zlari olib ketib o'rnatib olishsa bo'lar edi shun kelishamiz agar yo olib borib qo'yib beringlar deyishsa unga qarab holatga qarab unisini kelishib olamiz narxi bir million uch yuz ellik ming so'm do'stim nechchiga nechchi dedingiz buni hozir ho'p uchu o'nga balandligi uchu o'n besh uch o'nga uch o'n besh o'shanda bunda общiy summa buniki adashmasam ho'p o'n uch million ikki yuz mingga borganda Mana shu 13 million 200 mingga tayyor bo'ladi. o'ldi o'n uch millio ikk hammasi mana yerdia mana kichkina eshigi rezinalar bo'ladi abzatli. kesakisi toshkent shvellar tashqariga ochiladi kichkina eshik ichkariga замок zber o'ynaydi shundoq holatda договорda shu 13 million 200 mingga minga chiqqanda summasi 13 million 200 ming endi qarang mana shuni kraskasiga qancha vaqt qancha yilga garantiyasi bor garantiyasini aytyapsizmi xudo xohlasa inshaalloh mana shu holatda bo'lsa besh yil olti yil qotirjam garantiya beramiz ya'ni anaqa bo'lsa nima deydi usti yopiq holatda bo'lsa endi usti yopiq holat yani, mm -hmm. bo'lgani baribir nima deydi darvozani umriga ham oddiy bitta moshinaniki mm ham misol yopiq joyda garajda, garajda coyda, turgan bilan ochiq joyda turgani baribir farqi bo'ladida oftob bor qishlik kunlar yog'ingarchilik boshqada endi imkon boricha ustini yopib qo'yilsa baribir metall umri ham uzoq bo'ladi dervozga ha. uchralmaydi to'g'ri misol kraskani ham sifati uzoqroqqa yetadi mana buni qarang mana bu darvozani turishini bunisi hmm. endi rustamjono ko'rinib turibdi o'zgacha hmm, boshqacha bu ha hozirgi kunda endi haligi bejirim sal shunaqangi bir sifatga bir nima deydi dizaynga qiziqadigan akalar uchun bu ham bitta akamizni o'zlariga zakazga qilingan xudo hmm. xohlasa hop buniki do'stim o'sha ko'pchilik shirshivariham deydi yong'oqli deyishadi list deyishadi buni mana полностью mana shular hammasi tepasidagi bezakli list lista bulara hmm. oldin mana bularni shpakolovkada chiqaziladdi hmm. endi hozirgi kunda mana listlar keldi list tagi bir sakkiz bu ustidagi buni qalinligi birlik bo'ladi nol to'qqiz bir chiqadi orasida утепления borекл xuddi kаk taxta daaqada shuniham u bo'ladi mana kovnniy gul koвнный gul полностью metal bu ham квадратniy квадратный hammasi joy joyida bo'lgan xudo xohlasa endi buni profili mana ramkasi sakkizga to'rt undan keyin mana bir yarim bir yarim keyin ikkiga ikki do'stim mana bu ham ikkiga ikki hammasi xudo xohlasa o'sha qalinida bir yetti steni ichidagi oltiga to'rt ham bir yetti mana bular mana bir uch ikkiga ikkilarimiz bir uchligi bo'lgan endi nimagaki umri uzun bo'lishi kerak xizmati yaxshi bo'lsin og'irligi ham o'ta og'ir narsada bu og'ir chunki qa og'irligi ham og'ir endi buni ham uzun ekanda shundoq yonida nalishnigi bor buni общий razmeri kengligi to'rt yarim chiqadi kengligi balandligi to'rt metr chiqadi ho'p buni narxini rustam qarang uzunligi nechchi dedingiz hozir nalishniklar bilan birga to'rt yarim chiqadi nalishniklar bilan to'rt yarim tepasi o... to'rt metrga boradi nechi kvadrat bo'ladi mana shu общий o'shanda ho'p o'n sakkiz kvadrat bo'ladida o'n sakkiz kvadrat kattador o'n sakkiz kvadrat endi mana shuni bir kvadrati qancha bo'lyapti bularikini hozirgi kunda bir million to'rt yuz mingnan qilb beramiz bir million to'r yuz ing so'man bir million общий surishtirgan endi misol ko'pchilika общий narxini ham aytib ketingla deyishadi общий narxi yigirma besh milliondan oz oz o'tadi yigirma besh milliondan o'tadi chunki bunga ancha mehnat sarflangan temira mehnat ham oshiqcha detal ham ko'pb ketganda rustamjon mana profilchalar shuni ham hozir misol arzonroq yupqasini qo'yib qo'ysa bo'ladi pulini arzonlatish uchun misol bir million to'rt yuz emas bir million uch yuzdan chiqarsa ham bo'ladi bir million ikki yuz ellik mingdan ham chiqarsa bo'ladi shundoy hmm. holatda qilib faqat endi unda tashqi ko'rinishi bir xil bo'ladi bunaqangaligi og'ir bunaqangi qalin darvoza bo'lmaydiyu o'zini puliga yarsha bo'ladi kasal darvoza bo'ladi sababi taraq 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 qilaveradi buni qanaqa -ka kraska ishlatilgan buni kraskasi buniki ham o'sha tagi rossiyskiy gruntovka mm -hmm. tepasidagi kraska o'sha mana o'shaman deganimiz o'zimiz o'zbekistonniki mm -hmm. laki o'sha oldin ham aytganmiz misr lak mana shu Misr lak. bu unga ham Misr lak. bu гланsvi mm -hmm. bu narigisi Matvi. mana bu гланsviй farqi endi u mativiy holatda misol bliski yo'q qo'sh turadi mana ланa bliski bilan turadida bu oftobda ham boshqachadan tovlanib turadi oftobda mana shu o'sha haqiqiy misrniki xudo xohlasa o'sha kafolat beradiganimiz qo'rqmasdan besh yil olti yilga kraskasiga kafolat bera olamiz siz misrlak deyapsiz uni ko'rsatingchi misr lak misr lak hozir mana shu yerda idish bor edi hop mana shu rustamjon mana latiko latiko degan lak mana shu misir lak xudo xohlasa o'sha firменный toza buni o'sha bu laki buni yonida dorisi bor buni sepgandan keyin обязательной shushilkaga kiradi pechkaga kiradi pechkaga kirmasa hmm. bunaqa sifat ham bermaydi sovuq kunida bunaqangi nima deydi haligi yaxshi holatda chiqmaydi buni yaxshiligi boshqa laklar bilan biz bir mundoq solishtirib ko'rdik taqqoslab ko'rdik hmm. farqi mm -hmm. farqi anchagina misol narigi xitoylaklar bor edi sepasizda yangi sepganingizda chiroyli bliski bilan turadida jichcha vaqt o'tgandan keyin u sekin sekin pasayishni boshlaydida qurishga kelganda ha bunda misol qandoq holatda sepsangiz shundoq holatda qolibdida keyin mani o'zim fikrim bo'yicha xudo xohlasa xizmati kuchliroq nimagaki endi buni ishlab chiqargan davlatda bizga nisbatan issiq kuchlida ha buni lakki o'ldiradigan holat ko'proq manimcha issiq Hmm. quyoshli kunlar misol quyosh постоянныga tushib turaversa sal lakk umrini qisqartiradida shuning uchun imkon bo'lsa endi tepasini yopib qo'yishsa darvozaxona misol endi kimlardadir yopiq bo'ladi o'zi kimlardadir ochiq bo'ladi endi umri sal ko'proq xizmat qilsin ko'proq hmm. vaqtga yetsin deyishsa imkon darajasida tevasini yopilsa manimcha yaxshi do'stim do'stlar gapgi полностью ustam jo hammasi shveller ha tepasi profil orasi profil emas buniki ham полностью shveller xudo xohlasa buni ham o'sha o'n ikkita viloyatga bir million to'rt yuz ming so'mdan <laughs> hozirgi kunda endi buni o'zi aslida sezonda bir million besh yuz ming aytganmiz hmm. endi hozirgi kunda mana bir million to'rt yuz mingdan lavz lavz olib borib qo'yib beramiz youtubeda aytilgan narx demak ana <laughs> shunday evet. o'zgarish yo'q endi manga yo tushib ber yo bir nimadirlarni qo'shimcha qilib boshqacha o'zgartirib berdeyishsa pulida raznitsa bo'lsa u qo'shiladiganni qo'shiladi ayiriladiganni ayirib tashlaymiz do'stlar mana misr lakiga bitgan darvoza misr lakiga bo'yalgan endi biz mana bu darvozani ko'ramiz mana bu darvoza hop rustamjon bu ham xudo xohlasa o'ziga yarashur bu chiqqaniga bir uch to'rt yil bo'ldi bu fasoni ba'zilar teskararka deyishadi pianino deyishadi mana matviy holatda bu o'sha турецкий matviy lak sepilgan bu bir qavatligi listi bir qavat bir sakkiz man mana shu figuralar lisni o'zidan bu yoqqa chiqazilganda mm -hmm. mana bular tepasiga ishlov berilgan buni ham mana ko'rib turibsiz ramkasi sakkizga to'rt ichi oltiga to'rt do'stim bir qavat bir sakkiz list kovoнный gul kvadrat o'nligi bo'lgan ha, buni ham gruntovkasi o'sha rossiyskiy ustidagi kraskasi ozimizni o'zbekiston laka турецкий xudo <turecki> xohlasa <-turecki. To> shu <turecki> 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 misrlak qanaqa xizmat qilsa bu ham shunaqa shunaqanemaki xitoy masda hozir endi to'g'risi xitoyda muammo bo'laverganiga puli qimmatroq bo'lsa ham tureyskiy ishlatyapmiz xitoyda muammo desizmi yo xitoykda muam xitoylakida muammo ko'p bo'ammo ha xitoylakida ko'p muammo bo'ldi shuni hisobiga endi bir ikki so'm qimmatroq bo'lsa ham yaxshi narsa ishlatilsa manimcha endi sifat endi listi qanaqa buni listi bir sakkiz bir sakkiz ho'p profil sakkizga demak qalin listi bir sakkiz bir sakkiz endi Şimdi... hozirgi sharoitda qalin en ikkiligi ham bor ikkiligi ham boru endi почти bir xilda bo'ylarni buni eni nechchi ho'p do'stim buni eni kengligi uchu yigirma uch yigirma e ha balandligi e, uchu o'n besh bo'lganc o'sh andijonni asaka tumaniga ko'rinadigan darvoza asakaga e ketar ekan bu ha shundoq holatda bu adashmasam общий summa o'n million besh yuz minga bo'landida общий buni kvadratga hisoblanganda kvadrati bir million so'mlig bir qavatligini hmm. hisobiga agar buni ikki qavat qilinadigan bo'lsa yana qo'shimcha qo'shiladigan listlarni hisobiga yana ikki yuz mingdi ikki yuz ellik ming uch yuz ming yana opsщий qo'shiladida o'sha vibra bo'lgan buniki ham kesaksi pолносtью shveller do'stim kesaklari atrofi shveller shveller hammasi tepasi yo'q hmm. tagi yo'q hammasi shveller mana tagiga qo'yib qo'ygan shveller ana shu o'zimizni hmm. toshkent shvelleri xudo xohlasa rossiйскийga yetaqoa xizmati borda hmm. yani ye endi россiйский hozirgi holatda topish muammo endi hmm. yani bor misol yo'q desa yolg'on bo'ladi boru yaxshi sifatli holatdagisi kam qoldida unaqa bunaqa hmm. yangi holatdagisi yo'q endi qaylardadir bordir balkim topsa bo'laru endi hozirgi kunda mana toshkent shivalari ham misol qo'y ishlatyapmiz serii yaxshi misol egiluvchanligi svarka ushlashi svarkada erishi hamma tomoni yaxshi xudo xohlasa bunga ham o'sha zuber zamuk, mana yani, kichkina kalitga rezinalar bo'ladi do'stim yani, mm обязательно -hmm. mana p orasiga ham rezina endi ba'zidagi ozgina ozgina yo'q bizda selikon versachi yeah. ha Ha, bu Versace palasi bu mm -hmm. buni qalinligi o'sha bir sakkiz ikkilik listdan kesilgan buni orasida rezina bo'ladida mana metal metalga tegmaslik uchun ochilib yopilganda shumi чтобы kamroq bo'lishini <laughs> hmm, unaqa o'sha shum şey, bo'lmasligini hisobiga rezina qo'yiladi обязательно buniki o'sha kvadrati bir million so'm buni to'qqiz yuz ming so'mlik <laughs> ham to'qqiz yuz ellik ming bir milliongacha xudo xohlasa mana shu holatda chiqazib beramiz aka okay, значит bu tushunarli bu darvoza bilan narxlarini ko'rdik endi arzonroq variantlarni ham ko'rsatingchi endi rustamjon arzonroq variant hozirgi kunda endi shtampovkada штамповkada shtampovka штамповка a endi arzonroq varianti emas shtampovkani yaxshi holati yaxshi variantida buni ham endi egalari bilan dogovorlashganimizda manga baquvvat qilib bergan общий ochiladi deyishgan egan bu ham mana sakkizga to'rt sakkizga to'rt misol shtampovkaga endi kamdan kam qo'yiladida ba'zida shuni kesigiga ishlatib yuboriladi chetiga sakkizga to'rt ichi oltiga to'rt listi bir uchligi mana vibratsiya endi mana uni to'g'risi gap buni bir uchligi yo'q nechilik bu 09 to'qqiz bo'ladi Ha, to'qqiz versach yopishtirilganda sv bu ham list ha svarkalar yopishtiriladi endi bu qachon tushadi bu ko'proq holatda razmer katta bo'lganda mana gulli standart ani misol guldan gulga 52 bo'ladi общий list oltmish ikki bo'ladi o'shani hisobiga mana razmer chiqmaganiga mana qo'yiladi versachi buniki endi nol buni alda biru uch bir yo'q gap endi buni ham hozir eng qalini hozirgi kunda bir bor xolos bir yetti cheti mana ichi bir yarim bo'lgan dagovorda shundoq holatda bo'lgan vibralari ko'p ekana hmm, vibralar, u endi vibrani ko'pligini yaxshiligi list ichiga tushadi keyin sal manimcha endi list mana profilga yopishgandan ko'ra vibraga yopishsa umri uzoqroq bo'ladida nd orqa tomoni ham sifatli bo'ladi hmm. ha, ba'zilarni ko'rgansiz list profil o'ziga bosib qo'yilsa orqa sifarkani свarkani ezarib endi slaa iloji yo'q olib tashasangiz list chiqib ketib qoladi o'shani hisobiga vibra qo'yilsa endi tavsiya qilamiz endi imkon boricha hozi ibaa гde to yigirma ming yigirma besh ming o'ttiz mingacha pul рaзnиtца qiladi kvadratida buniki ham shvellerda bo'lgan do'stim полностью yonida bolasi turibdi buni bunaqasiga razmeri nechi и tepasiga razmeri nechchi ho'p buni adashmasam hop bunisi kengligi uchu oltmish sakkizmi shunaqa bo'lardi balandligi uchu oltmish besh edi mani yonida endi kichkina kalitkasi bor bolachasi bor to'qsonga uch oltmish besh bo'lgan to'qsonga uch oltmish besh bu o'sha gruntovka rossiyskiy kraska o'zimizni o'zbekiston uz mana mana shu o'sha haqiqiy bu bilan ikkitasidagi misrlak mana z sifatini ko'rib turibsiz bu ham misrlak a bu ham misr ha hozir bizda boshqa lak to'g'risida gap ishlatmagaymiz umuman hammasi endi mana shu misr туреtsкий bo'ldi shu ikkita endi buni bir metr kvadrati qancha bu hozir buniki yetti yuz ming so'mdan bo'lgan yetti 700 ming so'm 1 metr kvadrat mana shu holatda endi buni olti yuz ellik ming so'mligi bor olti yuz ming so'mligi bor olti yuz ellik ming bilan nimaga yetti yuz mingni farqi deyishsa mana profillarda profillarda endi bunda договоrda полный shveller qilib berasan deyishgan mana kichkina bolachasini ham ko'ring bu ham полностью shveller bo'lgan do'stim поность shundoq договор bo'lgan договорda mana shu holatda mana shveller hamma tomonni shveller qo'yib berasan deyishgan egalari tepasiyo tagi endi misol olti yuz ellik minglik varianti bor sakkizga to'rt emas oltiga to'rt profil profil qalin o'sha bir yetti ichiga bir yarim qo'yyapmiz ikkita yoni tagi shveller bo'ladi tepasi profil bo'ladi tepa tomoni u olti yuz ellik ming so'm endi olti yuz ming so'mlik variant bor unisidan ham uni ham ikkita yoni tagi shveller bo'ladi ikkita yoni tagi shvellar bo'ladi profillari bir yarim bir yetti emasda bir uchligi bo'ladi olti yuz ming so'm pulidagi raznitsasi chiqib chiqib ketib puli arzon штамповкаo hozirgi kunda eng arzoni to'rt yuz sakson ming besh yuz mingdan boshlanadi to'rt yuz sakson ming besh yuz mingdan endi o'shanda ham to'rt yuz sakson ming besh yuz mingniham tagiga shiveller qo'yib beramiz sabab moshina kiradi <laughs> <laughs> ezilishi bor profili mm -hmm. boshqasi bor o'shani hisobiga endi omma profillari ham nol to'qqiz listi ham nol to'qqiz bo'ladi ularniki <laughs> <laughs> buniki endi hozir nima deydi mana listli darvoza manga qimmatli qildi degan akalarim man tavsiya qilaman shundan qo'yishsa shtapovkani yaxshi holatdagisida qanchaga bitdi mana shu darvoza hop общий holati hozir o'n bir million so'mdan aniq jicha laxtagi bor o'n bir milliondn o'tgan bilmamam o'n bir million ikki yuz ming qanchadir bo'lgan aniq esimda yo'q bu farg'ona viloyati goa degan joyi bor farg'ona viloyatida o'sha joyga borib o'rnaydigan darvoza bu hmm. ana bolachasi bilan nec nechchi bu hozir bolachasi to'qson <laughs> toqson kengligi to'qson sent buniki yani, endi uch oltmish sakkiz uch oltmish sakkiz общийga hisoblaganingizda o'shanda to'rt ellik sakkizga boradidato'rt ellik sakkizga balandligi uch oltmish besh bo'ladi hmm. mana oldingi holatlarda o'n yettida vibradan reshetka qilib qo'ydik endi egalari sal o'zgartirish qilib ber deyishedi o'zgartirish bo'lganiga bizali pul qo'shib beringa bir demaymiz kovuni gul qilib qo'yilgan o'ziga holatiga moslab ja endi unaqangi algi nima deydi dabdaa ham emas oddiy ham emas скромный o'ziga endi holatiga e mos tushunarli <laughs> do'stlar mana darvozani ko'rdingiz ho'p aka qarang mana bu qanaqa darvoza hali bitganmi bitmaganmi bu endi hozir endi nima desa bo'ladi buni bir boshqacha mehrlar bilan ishlayotibmiz bu hozir svarkadan chiqqan holat e bitsa ham udar darvoza bo'ladi inshaalloh shunga maqsad ham hozir shu bu bitta bizni qadrdon ak akaxon bor <gülüyor> <gülüyor> toshkentga chirchiqqa o'rnaydi hmm. toshkent chirchiqqa endi o'zlari to'g'risiga gap manga ancha mas'uliyat yuklab qo'ydilar man fasonni tanlamayman man bilmayman deb o'zing nimadir qilib ber mana shuni endi o'zimizcha hozir qildik bundan oldin ham bo'lgan o'zimiz ham qilganmiz boshqalar ham qilgan endi bu haqiqiy şey, o'sha мощныйi endi hmm. aka mana shu gapingizni <laughs> bo'laman bitta narsa qarang asosiy savol beraman sizga telefon qilishsa zakaz bo'yicha darvoza qaysidir bu yoki u qaysidir darvoza yoqadiku yoki siz yana katalog berasiz ularga jo'natasiz qaysi darvoza yoqsa ular zakaz qilishi mumkin штамповkani yoki qo'l mehnatini qancha muddatda yasab yetkazib berasizlar hozirgi kunda sшhтамповка yigirma kundan o'tibtir rustamjon yigirma kundan yigirma kundan yigirma kun yigirma besh kundeng uzoq maksimumyigirman listli darvozamiz endi manaqa ish ko'p bo'lsa bir oy qirq kunni hisoblanaveradi nimaki kun kun qisqa svet bor u o'chishi hamma joyda qo'l mehnati qirq kunga boradi iloji yo'qda mana misol mana shu darvozani tepasidagi mana rustamjon mana uhaligi lazerda chiqazilgan gulda mana shu stanokda chiqadi stanokda bu bir dvijokka ishlaydigan staнок emas katta лазерный станок svet bo'lmasa ishlamaydi ishlamaydi kerak bo'lsa uch kun besh kunlab ham mana shu lazeriga ham kutib qolinadigan holat bo'ladida mandemak men tushunib olishim kerakki yigirma yigirma besh kunda shtampovka tayyor bo'ladi uh -huh. a qo'l mehnatni uzog'i qirq kunga yetib boradi to'g'rimi xudo xohlasa no, endi грубий грубый ya'ni грубый зaка qilingan shunday holatyt beriz kunida insonchilik kunida bir ikki kun nari beri bo'lishi mumkin ammo dagovordagi materialda rustamxon aytilgan profil oldiga o'tsak o'tak orqaga yo'q bir yetti ekan misol um, dagovorlashib turib bir yarim endi bir yetti yo'q ekan yo'q bir yetti yo'q bo'lsa endi iloji yo'q ikki bir qo'yib beramiz man misol uchun ba'zilar aytishi man mana shu profilni qalinlikda aytgandim lekin bular mana h bunaqa profil ishlatibdi degan narsa ba'zi bir dorozachilarda bo'ldida boshqa bir o'shaning uchun aytaman avvalo o'zimizga bersin insofi endi kimnidir haqqi kimdadir qolmaydi baribir bir kun chiqib ketadi mana endi dогоvorda nimaga kelishsak rustamxon ana shundoq aytyapmanu orqaga qaytish yo'q oldiga endi o'tsak ham agar qanaqa holatda misol bo'lmay qolishi mumkin mana bir yetti yo'q bozorda deylik bir yarim bor Hı -hı. yo bir to'rt bor ikkiyu bir bor endi договор bir yetti deb qo'ygansizda endi odam boring tushunmaydi bir yarim qo'yib beraveraman bir uc qo'yib beraveraman degan bilan endi misol ko'rib turgan olloh boru Hı -hı. o'shani hisobiga xudo xohlasa avvalo olloh sharmanda qilmasa material tomonini misol kunidan tashqari holat misol bir kun ikki kun plus minusdan tashqari qolgan mahsulotini xudo xohlasa договор договор orqaga qaytish yo'q bu ham kattaligini hisobiga mani do'stim buni ikkiyu bir qo'yib yuborganmiz ramka holatini sakkizga to'rtinni ramka holatini endi ikkiyu bir deb olganmiz mожеt bir to'qqiz chiqar balkim ikkilik chiqar

buniki o'zi asli bir sakkizdan ham qalinroq chiqdi hmm. xudo xohlasa endi bu egalariga foyda misol pulida razniцasi yo'q pulini bir xil berishgan nima desa bo'ladi buniki endi haqiqiy o'sha мощnisi hozir mana shu bitta tomonini endi bilmadim tiklaguncha ham bir olti kishi qiynaldi o'ta og'ir darajada bitta bir metr kvadrat qanchadan bo'ladi bunikini 1 1 <laughs> dostlar, eleken, geyim, bir million to'rt yuz ellik ming so'man olib borib qo'yib beramiz bir million to'rt yuz ellik ming so'mdan do'stlar endi bu hozir bitmagan sal xunuqroq turibgan bo'lishi mumkin ekranda lekin мощный четкий удар darvoza bu hozir keyin rustamjon mana bitta bir sakkiz bosilgan полностью mana shu har bitta b chiqib turgan joy yana dav kiza и keyin mana orasi полностью hammasini to'ldirib chiqilgan hozir mana bu yerda yotgan bunikimi mana bu mana shu mana shu cheta mana shu tepasi buni taxyasi mana bu tepasiga tepasigaruna promunka deyiladi mana shu taxiyasi mana shvelleri ko'rsatib qo'yaman mana sheveller ham misol qalinligi mana mana shu toshkent shvellerda misol rossiyskiyga xudo xohlasa behijolat rossiyskiy bilan solish xizmat qilaveradi mana shunday holatda buni endi xudo nasib qilsa ertandi nia o'shе kraskaga o'tadi kraskadan oldin bilasiz обязательно buni jichcha jichcha vaqt hozirgi kunda o'tqizibdik sababi bir zanglab olsa metalni badandagi metalni narsasidagi yog'lar chiqib ketadi kraskani umriga ham sal foyda bo'ladi keyin sifatli chiqadi baribir iloji boricha tozalab yaxshilab chiqazilsa sifatli chiqadi tushunarli tushunarli aka okay, qarang mana shu darvoza mana tepasiga mana qo'yiladigani bilan nechchi kvadrat nechchiga nechchi va nechi pulga tayyor bo'ldi ho'p общий balandligi tepasida tahyasi bilan birga uchyu sakson besh bo'lgan kengligiuch to'qson besh bo'lgan buni osщий summa baribir ko'pchilikka qiziq bo'ladi yigirma ikki million so'mga bo'lgan yigirma ikki million s yigirma ikki millionga yuz foiz holatda tayyor bo'lib toshkent chirchiqqa borib oriadiaaa ketadi bu hali inshaalloh chirchiqqa zakaz bo'yicha tayyorlangan ekan aka qarang mana shuni tepasiga qo'yganda bo'ti qo'yilmagan holatda ham ikkovini olib borganda mana bu kattada qanday qilib yetkazasizlar nah, yani endi buni misol qanaqa desam bo'ladi vodiy bo'ylab vodiy bo'ylab endi imkon qilamiz sel olib ketishga buzmasdan kei ha ha. endi mana uzoqqa chiqib ketadigan darvozalar mana mash holat mana masyol, oz kesib qo'yilgan holatida yasalitgani shunga moslanadi. Hmm. Masalan, boshqa viloyatlarniki bo'lsa shunga holat qilib moslanadi upakovka упаковка qilib olib boriladi bo'lmasa endi bilasizu buni buncha katta narsani olib ketish endi yengil moshinada qiyin menimcha qiyin o'shaning uchun mana bu daroza mana bu daroza uzun ekanda ha ha yuk moshinaga ortiladi ixchamlashtirib и keyin u yerga borib сborka endi сborka qilgani ham обязао imkon qadar avaylanadi borguncha ba'zi shilinadimi boshqami yo'q mana shu hmm. yerda ko'rib olishadi rustam ega borib ham yana ko'rib olishadi behijolat xohlasin telegram whatsapp misol ima orqali syomka qilib videolarni boshlanishdan bitguncha tashlab turamiz telegram kanalaringiz bormi bor telegram kanalimiz bor опiсaniyaga qo'yib o'tib ketamiz xudo xohlasa endi narxlar boricha imkon qadar mana yoritib berishga harakat qildik arzonroq variant so'ragan akalarim ham chiqaverishsin agar darvozalar qimmat desa siz arzonroq variantlarni ham qilib berishingiz mumkin haligi kamaytirib puliga yarasha chunki iloji yo'q to'g'rimi shundoq endi hammani holati o'ziga ayon o'sha puliga yarasha variant berib qo'yasizda oldiga mana shuhqashunaqa shundoq shundoq endi keyin bizda bitta narsada boburxon mana u qimmat ekan bunga boshqacha qarab bu arzon ekan yo'q bizda mana shu har bitta ishchi o'ziga yarasha mas'uliyati borda har bir zakazchi o'zi uchun haq o'zi uchun misol kimdir o'n millionga oladi kimdir besh millionga oladi kimdir o'ttiz milliona oladida lekin man har safar obunachilar tarafida bo'laman obunachilar tarafida arzonroq sifatliroq va vaqtida yetkazib berishingizni inshaalloh kuni tomonidan xudo xohlasa olloh sharmanda qilmasa o'ldirmasa bir kun ikki kun nari beri xizmati tomonidan materiali tomonidan sifati tomonidan o'sha договор договор behijolat yaqinroq joyda bo'lishsa kraskadan oldin обязательно kelib ko'rib olishsin uzoqroq joyda bo'lishsa kraskadan oldin gruntovka sepilgandan keyin kraska sepilganda lak sepilganda hammasini syomka qilib xohlasin промой qilib ko'rsatib turaveramiz u haligi oson emas hozirgi kunda bitta darvozaga pulni yig'ib bir kishimga berish qiyin haqiqatdan hozirgi kunda to'g'risi ko'pchilik musofirda tushunarli bo'lmasam azizlar mana ekranga nomer yozib qo'yganmiz mana shu ekrandagi nomerga telefon qilib mana shu islom aka usta telefon qilib gaplashib dostavka установка va mana bu darvozalarni necha pul beradi shuncha beradi deb gaplasheasiz siz esa jivo holatda nomeringizni aytingchi ho'p to'qson to'qqizlik kodi bilan to'qqiz yuz yetmish uch o'n uch o'ttiz uch to'qson birlik kodi bilan uch yuz ellik to'rt o'n sakkiz o'n uch xudo xohlasa telegram whatsapp bor imo bor aloqaga chiqishaversin yigirma to'rt soat endi ololmay qolgan holatimiz rolda bo'lib qolishimiz mumkin yo boshqada qaytaramiz keyin maslahat so'rab qolishadi qancha joy tashsam bo'larkan yo boshqami yo mana bunaqa behijolat chiqisharoza tavsiya qilasiz o'zingiz universal mavzuni obunachilari biz uchun ham qadrdon man o'zim ham obunaman xudo xohlasa bu yilga inshaalloh besh yuz mingdan o'tib keting rustamjon obunachilarni soni besh yuz mingdan o'tsin behijolat chiqishaversin qo'limizdan kelganicha maslahat tekin hech qanaqa bir haq boshqa yo'q qo'limizdan kelganicha endi nima deydi de, de. baribir shu sohada yurganimiz uchun mana shu soha bo'yicha maslahatimizni qo'ldan kelganicha bera olamiz rahmat aka bo'lmasam sog' bo'ling omon bo'ling <coughs> biz esa ham katta rahmat rustamjon bizni ko'rib turgan barcha musofirdagi akalar omon bo'lishsin tinch bo'lishsin inshaalloh ikki ming -20. yigirma ikkinchi yilda qolib ketgan orzulari ikki ming yigirma uchinchi yilda ushalsin hammalarni uylarda to'y tomosha bo'lsin xizmatda bo'laylik rahmat sog' bo'ling kattakon rahmat biz esa ko'rsatuvni mana shu yerda yakun yasaymiz keyingi ko'rsatuvlarda <laughs> ko'rishguncha <laughs> azizlar <laughs> xayr <laughs> sog' salomat bo'linglar